Nexia 3 so'raganlarga bitta Nexia 3'imiz bor. Nechinchi yil, aka? 19-yil, qancha yurgan? 60 ming yurgan, 19, avtomat. Propan, yumshoq balon, hamma yo'lari tayyor. GK2. Puli nechi pul, aka, buni? 8,5 mingga beriladi. Kimga qiziqarli bo'lsa, telefon qilaverasizlar. Nexia 3 8,5 ming. Xohlagan mashinalaringda bor. Bizda trading xizmatlari ham bor. Mobilni yurgan mashinalarni olib qolaveramiz. Gentra, Pentra hammasidan bor, xudo xolasa. Kobalt oqtarganlarga kobaltlarimiz bor, rosa bor. Bemalol kelaverasizlar. 18 puli nechi pul 18 da, aka? 7300 ga 18, avtomat. Qancha yurgan, aka, bu? 240 ming yurgan, avtomat, 18. 25. Xullas, omad baliqxonani ro'parasida, Sovur bulog'damiz. Zavodni yo'li. Bemalol kelaverasizlar, любой mashinalar bor.